Alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Mana bizani yangi o'yinimiz. Yana boshqa o'yin chiqarmoqchi edim. U o'yin endi bo'lmay qoldi. Kechirasiz, mana shu o'yinni hozir uni 3 ta 4 ta qism qilmoqchiman. Ko'ringlar, hozir mana shunda kiramiz. O'ynaymiz do'stlar, ko'rasizlar, zo'r o'yin. O'ynaganlar bo'lsa, like va obuna bosinglar. Rahmat, obunamiz 19 ta bo'ldi. Shuni 20 ta qilaringlar do'stlar. Mana bilan kuchaytiramiz. Kuchaytiriladi. Hozir ham ko'rasizlar qolgan. Bu ham zo'r o'yin. Mani Happy Moddan tashlaganim uchun narsalarim bor o'zimni. Bemalol chiqarsam bo'ladi. Ana mana shunaqa bo'ladi. Bular pul topadi, bular jang qiladi. Happy Moddan tashlasanglar, maza qilib o'ynayishadi do'stlar. Mana bu yerga kirib, mana bu yerdagi narsalarni to'ldirsanglar bo'ladi. Hozir 5 minut mana bularni mana купить ni bosib to'ldirsanglar bo'ladi do'stlar. Happy Moddan tashlasanglar pulinglar ketmaydi, lekin o'zinglar oddiy o'ynamoqchi bo'lsanglar, pulinglar ketadi, pulinglar kerak bo'ladi. Do'stlar, hozir jangda boshlanamiz. Mana do'stlar. Har bitta haykalni sindirib, o'zinglarga nima edi? O'zinglarni shahar qilarsanglar, keyin pul, mul hammasidan beradi. Ha, bu boboga ishonmaydi, bu bobo yomon gaplar. Yoqmaydi menga. Ishonish kerak emas. Men ishonmayman lekin do'stlar, sizlar ishonsanglar ishonaveringlar. Odamlar kam bo'lsa, to'g'ri, o'zinglarning ba'zilar bor, kuchayib ketishi mumkin. Chaqmoq beramiz, ular chaqmoq. Buni kuchaytirib, buni qilsanglar askarlar kuchayadi. Bu qilichda o'ynaydiganlar uchun mana bu qalqoni borlar shunaqa kuchaytirish uchun. Bu kamon. Mana bu o'yinni anchadan beri o'ynayapman. Shu eng tez yutganim 20 sekund bu ham do'stlar. Sizlar ham o'ynashni maslahat beraman. Zo'r o'yin. Mana boyagi narsa mana shu shunda. Nima bo'ldi? Bunaqa o'ynaymiz endi. Do'stlar qaranglar. O'zimiz spam qilaman. Bu zombi nima? Zombi dev bu zombi chiqarayotgan dev. Bu oddiy o'zimizda dev. U hamma joyi tinchitib qo'yadi. Bunaqa zombi chiqaradi bu. Ha, ko'rasizlar. Ha, ketdi yana. Shunaqa do'stlar zo'r. Ha, bularni boshlaymiz. O'ynashinglar lekin zo'r o'yin do'stlar. Sizlar obunani bosdinglar, rahmat. Keyin yana bitta nimaga kanalimizda 107 ta like bo'ldi do'stlar, rahmat sizlar uchun. От души yordam berdinglar do'stlar. 5 minutmi 10 minutmi bo'ladi videomiz. Qarang, 5 shunaqa o'xshadi. Mana bossanglar, jon to'ldirib beradi. Hamma jonni to'ldirib beradi. Mana bitta zombi chiqaruvchi chiqaryapti. Ana, yutdik. Yutganimizda 40 ta olmos berdi. Mana, do'stlar. Yana keyin safarlar olaman bu videoni. Hozir yana o'ynaymiz-da. Keyin qarang, bilan o'ynab qo'yganman, qaranglar, do'stlar. Shunaqa o'ynasanglar yaxshi-da. Keyin yana bitta joy bor. Uni keyingi videoda ko'rsataman. Uni tushuntirib o'taman, keyin video tugaydi, do'stlar. Hozir mana o'ynab olamiz. Qolmabdi. O, mana. Do'stlar, mana boshlandi. Yo'q. Do'stlar, bu yerda zombilar chiqyapti. Qaranglar, shunaqa bu shunaqa kuchaytirsanglar, bitta o'ldirib beradi. Shularni oti. Mana u kuchli narsa, u o'yinni 10 yil davomida o'ynasanglar, bu narsa sizlarga beriladi. Sandig'i davomida. Sandiq degan joy bor, sandiq ochayotgan joyda berib qolishi mumkin 10 yil deganda. Chunki videosini ham shunaqa ko'rganman man. Man Minecraft ham boshida yurganda 2 yil o'rganib keyin qilganman. Counterni o'rganmaganman почти. Akam bitta ikkita narsasini o'rgatganlar. Akam kanaliga ham obuna bosib qo'yinglar, like bosinglar. Bo'ldi. Shunaqa qilinglar. Akam kanali Akbar O'tpirov. Ikkita kanallari bor. Ikkinchi kanallari nomi esimda yo'q. Keyingi videomda aytaman. Qutulganlar chiqqan. Jonni to'ldirib qo'yish kerak. Ana shunaqa jon. Shunaqa. Bu chaqmoqchi yomonlarni chaqmoq uradi. Bu endi vaqtinchalik kimdir yo'q bo'lsa, shundan berasizlar. Buni qilsanglar, ana ishlayotganlar, mardikorlar hamda kuchayadi, ham tez pul olib keladi sizlarga. Mana buni qilsanglar, mana bundan tez chiqadi. Hop, menda odam ko'pda, o'shaning uchun chiqmayapti. Mana shundan tez chiqadi, sekin chiqadi, bo'lmasa mana shundan olishni tavsiya beraman. Biz yutamiz, zombi chiqmayapti, do'stlar. Ha, chiqyapti zombi. Yur! Yur! O'zingni boshqarsanglar ham bo'ladi. Jon berishga o'lib qoladi. O'lib qolmasdan jon berishga o'ladi. Do'stlar, videom zo'r bo'lyapti. O'zi 10 minut bo'lib qoladi, 10 minut bo'lib qoldi. Nimaga urishmaydi? Bilib bormaydi bo'lmasa, do'stlar, qarang. O'zinglar boshqarib turish kerak bo'lganda. Tom ketib qoladi desa. Mana shunaqa qilib bemalol maza qilib happy moddan tashlasanglar bo'ladi. Tez o'tadi happy moddan. Нормально. O, katta. O'zimiz zombilardan chaqirib yuboramiz. Do'stlar, lekin zo'r video bo'ldi shekilli. Mana shundan zo'r layk bilan zo'r obuna qilib bersanglar, yana boshqa aytayotgan o'yinlarimdan chiqaraman. Lekin shu chiqarmayotgandim, keyin obunamiz ko'tarilib, mana o'zim obunalarimiz ko'payib, layklarimiz ko'payib, ko'tarilib ketganda bu videoni chiqaryapman. Unda xafa bo'lib o'tiruvdim men. Voy, удар chiqdi. Bunaqadan chaqirish. Buni tom ketib ichi chog'ini suv yopti, do'stlar, qaranglar. O'ldirib yuborishdi. Qaranglar. Komanda zo'rda. Уже 11 minut o'tkazibdi. Hozir bitta ana aytayotgan narsamni qilib beraman. Mana buni tashlasanglar, tashlaysizlar. Bu boyagi o'ynaganlarimiz, xohlaganinglarni o'ynasanglar bo'ladi. Bemalol xohlagan tanlab. Keyin bu boshqa normalniy, uni o'ynab qo'yganman. Keyingi video bu zombi. Bu esa o'zinglar bellashasizlar boshqa odamlar bilan, o'ynayotgan odamlar. Rahmat do'stlar, layk bosib, quvvatlab, obunaga bosib, mazza qilib videolarni ko'rib olinglar. Xayr do'stlar, bo'ldi, videomiz tugadi.